Shukrullo domla bilan bir joyda bilyard o'ynaganimizni videosini chiqarib, o'zi bemalol biz xalq ichida bemalol muhokamalar bilan yuramiz, muammo yo'q. O'zimizni berkitib olib, qanaqangi bir figura yasamaymiz. Oddiy xalq ichidagi bir shu xalq o'g'lonimiz. Rosa kalaka qilishdi o'zlaricha. Ana bilyard, ana bilyard o'ynar ekan bular. Bular bilyard o'ynab yuraversin, biz jihod qilyapmiz deb. Kun aylanib, tun o'tib, Jo'loniy janoblari ham chiqib bilyard o'ynashni boshladi. Unga qarsak chalishdi. Hazrat rahimahullohni basketbol o'ynashlari to'g'risida og'zidan so'lagi oqib gapirgan shunda. Og'zidan tupurgi sachrab. Bu shayx bilyard basket o'ynaydi, basket o'ynab yuraversin u, biz jihod qilamiz degan. Aylanib o'rgilib, Jo'loniy Amerikani harbiylari bilan basket o'ynadi.